Akamiz o'zimizni har doim klientimiz boshqa-boshqa bo'libdilar. Endi tabloda trip degan yozuvlar 0-0 bo'lib qolgan ekan. Shu ishlamayapti deb oldimizga olib kelishdi. Buni diagnostika qilib tekshirganimizda asl holat 164 ming 780 tur bo'lib turibdi tablodagi holat. Bizlar buni tekshirganimizda 458 ming 613 probek orqaga qaytarilganligi uchun trip ishlamay qolib 0-0 bo'lib qotib qolganligi uchun hisoblamay qolgan. Bu bizga shubhalantirganligi uchun probek tekshirsak shunaqa holat bo'lib vahshiyona darajada probek orqaga qaytarib yuborilgan. O'sha probeklarini biz asl holatini tekshirib, akamizga aytdi, shu narsadan xushyor bo'lasizlar akalar, chunki isqitlik qilib va o'zining nafsini o'ylab, bu dunyosini o'ylab, u dunyosini unutib qo'yganlar juda ham ko'p ekitdi. Xo'p, juda ham ko'p videolar chiqardik, foydasi bo'lmadi, bari probek orqaga qaytarish davom etib kelyapti. O'shaning uchun xushyor bo'lasizlar shu narsaga. Endi akamizni tabloda kod lampochkalari yonib qolgandi, kod lampochkalarini ham chiriz programma orqali o'chirib berdik, taxometrlar o'ynayotgan ularni to'g'irlab berdik. Keyin bunga programmalar qilingan ekan, zajganlikni noto'g'ri turgan ekan, biz hozir zavodskoyga qaytarib qo'yganmiz. 2000 km zavodskoyda yuring dedik, sababi golovkadan hozir chiqib kelishyapti. Undan tashqari kalitlarga, ya'ni shatniy pultlarga masofadan turib zavod qilish funksiyasini ham ishlatib berganmiz. Mana mashinamiz o'z sraz zavod bo'ldi. Zavod joyiga chiqib haydab ketish imkoniyati bor. Bu undan bag'iga qishdi kuniga juda ham kerakli ishlarni barisini qilib, mashinni stabilni ishlaydigan holatga keltirib edik. Mashina tixa bo'lib qoldi. Shu xizmatlar bo'yicha o'zimizga pastdagi nomerlarga telefon qilib ko'rasizlar, ishlaringizni sifatli a'lo darajada bitirib beramiz. Hammaga rahmat.